Yapım hörmətli admin qrupumuz əzələri. Hazır sizlərə admin kampaniyasının losyonları hamda aqua kremi haqqında məlumat verib ötəmən. Aqua kremi, admin kampaniyasının aqua kremi 30 yaşgacha bo'lgan ayol qizlarimizga tavsiya etiladi. Bu kremning xususiyatlari yuzni namlantirib turadi va yozda ishlatilsa, quyosh nuri yuzga tushganda yuz qizishini, quyosh nuri yuzni qoraytirishini oldini olib, yuzni muzdek ushlab turadi, tabiiy ko'rsatadi. 30 yoshgacha bo'lgan ayol qizlarimizga tavsiya etiladi. Bu kremning tarkibida daraxt po'stlog'i, ya'ni glitserin bo'lganligi sababli yuzimizni namlantiradi, qurishini oldini oladi hamda buni tarkibida atirgul yog'i bo'lgan sababli yuzimizga vitamin, ozuqa beradi. Losyonimiz Atomy kompaniyasining losyoni bu 15 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan ayol qizlarimizga tavsiya etiladi. Asosan studentlarga, student yoshdagi qizlarimizga tavsiya etiladi. Bu losyonimizni yozda surilsa yuzni tiniqlashtiradi va yuzni qurib ketishini oldini oladi. Yuzni namlantirib turadi, ajin tushishi oldini oladi. Yoshligini saqlab turadi. Bu Cool Active losyonimizni 30 yoshdan katta ayollarimizga tavsiya etiladi. Bu 200 dollarlik parfyumeriyamizning orasida bor. Bu losyon botoks losyon hisoblanadi. Ya'ni ajinlarni tarqatib, yuzni botoks qilib ko'tarib turuvchi losyon hisoblanadi. Buning tarkibida vitaminlar bor bo'lganligi sababli yuzni oqartiradi va 20 yillik yoshartirish xususiyatiga ega. Yuzlardagi ajinlarni 20 kun davomida, 2 hafta davomida effektini ko'rishingiz mumkin. 20 kun davomida bilinadi yuzdagi ajinlarni yoyadi.